Assalomu alaykum. Sizlar bilan Angelina, kosmetolog. Man bugun sochlarimizga haqiqatdan ham o'sishini tezlashtiradigan va qalinlashtirib bermasa-da, mayda to'kilayotgan sochlarni to'kilishini to'xtatadigan yaxshi maska o'rgataman. Bu maskani qilish umuman qiyin emas. Bitta haqiqatni aytib ketmoqchiman. Shampunga qo'shiladigan аптечный vitaminlarni hech qanaqa foydasi ham, zarari ham yo'q. U shampuningizga kirar ekan, ximikatlar bo'lgani tufayli o'zini o'zi закисление qiladi va hech qanaqa sizga na foyda, na zarar beradi. Buni albatta qanaqangidir texnologiyalar bilan o'zi shampunni ichiga uzoq muddat saqlansa bo'ladigan qilib chiqarib qo'ygan o'sha kompaniya egalari. Va siz sochingizni haqiqatdan o'stirmoqchi bo'lsangiz, ikkitagina vitaminni hozir to'g'ri surishni ko'rsataman. Va, hurmatli ayollar, yana bitta haqiqat bor. Sizni sochingizni hech qachon, agar ota onangiz genetik qalin bo'lmasa, hech qachon qalinlashtirib bo'lmaydi. Mana bunaqa mani sochimni ko'ryapsiz, genetik juda silliq, juda yupqa, tolasi judayam mayda. Buni man hech qachon qalin soch qilib berolmayman, hech nima qilib berolmaydi, chunki mani ota onamni sochi unaqa emas. Va lekin o'stirishini judayam zo'r tezlashtirib beradigan ikkitagina vitamin bor. Birinchisi vitamin B12, mana shunaqa qizil shaklda bo'ladi. B kompleks olmanglar, judayam o'zi B kompleks zo'r effekti, lekin hidi shunaqa yomon, bir haftagacha ketkaza olmaysiz. O'zimda sinaganman chunki. Va никотиновая кислота. Ikkita vitaminni bir biriga aralashtiramiz. Yuvilgan, toza, quruq sochlarga bitta idishga ikkalasini ham silkitib olib, aralashtirib, barmog'imizni uchini botirib botirib sochni ildizlarini har yuvganimizda massaj qilamiz. Va yuvib tashlanmaydi, bu shundoq qoladi to bu kir bo'lganicha. Va mana shunda sezilarli darajada sochingiz o'sadi va to'kilishi to'xtaydi, lekin qalinlashmaydi. Oldin qaysidir videomda shu gapni aytgan bo'lsam, u paytda, 5 yil, 4 yil oldingi videolarimda tajriba, bilim kam bo'lgan. Bundan buyog'iga faqat haqiqatlar va tajribalar gapiradi. Hammangizni yaxshi ko'raman, sog' bo'ling.